Bu yil hosil ancha yaxshi bo'ldi. Murod aka, kelinglar. Yer. Vo Murod aka. Mahallamiz yuristi-ku. Nega keldikina? Hozir. Assalomu alaykum. Murod aka, bular kadastr xodimlari. Yaqinda yangi qonun kuchga kirdi. Endilikda o'zboshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkalari va ularda qurilgan bino va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish mumkin. Shunga har bir mahallada uyma-uy yurib, yer uchastkalari bo'yicha ma'lumotlarni yig'ib, aniqlab yuribmiz. Ha, shunaqa degin. Mayli, unda biznikini ham ko'rsin. Kelinglar. Yer deganingga. Mana bu qurilishi chala qolgan binoni buzib, parnikni kengaytirmoqchiman. Hosil zo'r. Bu yil rosa foyda qildim. Hozir shoshmay turing. Avval xatlov qilaylik. Undan keyin hammasi aniq bo'ladi. Nimasi aniq ekan yoki qandaydir muammo chiqishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Masalan, huquqlar e'tirof etilmasa, elektr, gaz, suvdan to'liq foydalana olmaysiz. Bolalarni ham bog'chaga, maktabga joylashtirishda muammolar bo'ladi. Pensiya, nafaqa, moddiy yordam olishda qiyinchiliklar va eng yomoni yer hujjati bo'lmasa, endi boshlagan issiqxonangiz bo'yicha tadbirkorlik ham qila olmaysiz. Tezda aniqlaylik buni. Noqonuniy bo'lsa, qonuniylashtiraylik. Qanday qilinadi o'zi bu? Eng avval mana shu masala bo'yicha uyingizga kelgan kadastr xodimlari va turli vakolatli tashkilotlar vakillariga xonadoningizda o'rganish ishlarini olib borishlari uchun sharoit yaratib berishingiz zarur. Albatta, ularning maxsus guvohnoma yoki bejiklarini tekshirib olish mumkin. Bu 6 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda kadastr agentligi obyektni xatlovdan o'tkazish natijasida avtomatlashtirilgan axborot tizimiga barcha yerlar bo'yicha 6 turdagi birlamchi ma'lumotlarni kiritadi. Ikkinchi bosqichda 20 ga yaqin vakolatli tashkilotlar favqulodda vaziyatlar bo'limidan, gazdan, Assalomu alaykum, elektr tarmoqlaridan, suvdan 2 oy mobaynida obyektni joyiga chiqib o'rganish asnosida har bir yer uchastkasi bo'yicha o'z ma'lumotlari va hujjatlarini tizimga biriktiradi. Uchinchi bosqichda avtomatlashtirilgan axborot tizimida to'liq shakllantirilgan elektron yig'ma jild ma'lumotlari jamoatchilikka e'lon qilinadi. Siz esa ushbu ma'lumotlar, masalan, berilgan qaysidir salbiy xulosa bo'yicha vakolatli tashkilotlarga shikoyat qilishingiz mumkin. Menda hammasi yashil, hech qanday e'tirozim yo'q. 4-bosqichda to'plangan barcha hujjatlarning to'liqliligi va qonuniyligi tizim orqali Adliya vazirligining tegishli hududiy bo'linmalari tomonidan o'rganib chiqiladi hamda natijasi yuzasidan ko'chmas mulk obyektiga nisbatan huquqni e'tirof etish maqsadga muvofiq yoki muvofiq emasligi yuzasidan xulosa rasmiylashtiriladi va tizimga biriktiriladi. 5-bosqichda ko'chmas mulk obyektiga nisbatan huquqni e'tirof etish maqsadga muvofiq deb topilgan taqdirda kadastr agentligi tomonidan tegishli shaxslarning telefon raqamiga bir martalik to'lovni to'lash to'g'risidagi xabarnoma yuboriladi. Bir martalik to'lov miqdorlari qancha ekanligini bilish uchun quyidagi QR kodni skanerlang. Menga SMS keldi shekilli. Darvoqe, bir martalik to'lov belgilangan muddatlarda to'lanmagan taqdirda huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi ishlar to'xtatib turiladi. Qonunni amalga oshirish maqsadida har bir mahallada tuman kengashi deputati boshchiligidagi mahalla raisi, har 100 nafar oiladan kamida 1 nafardan fuqarodan iborat jamoatchilik guruhlari tashkil etiladi. Endi gap bundoq. Men bu qonunning mazmun mohiyatini juda yaxshi tushundim. Meni ham shu jamoatchilik guruhiga qo'shib qo'ysang, men ham mahalladoshlarga batafsil tushuntirardim. Ular ham bu imkoniyatdan xabar topib, yer uchastkalarini qonuniylashtirib olishsin. 6-bosqichda ijobiy xulosa qabul qilingan fuqarolarga kadastr agentligi tomonidan yuborilgan xabarnoma asosida bir martalik to'lovni amalga oshirganlarga Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi, xalq deputatlari viloyatlar va Toshkent shahar kengashlari qarori bilan huquqlar e'tirof etiladi. Yaxshi. Ana, hammasi qonuniy bo'ldi. Ana endi rasman tadbirkorlik qilsam bo'ladi.